Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Sizlar bilan birgalikda biz Neyroreability klinikasi oliy toifali nevrolog shifokor bugun bizda mehmondalar. Xush kelibsiz. Iltimos o'z ismini tanishtirib o'tsangiz. Mani ismim Najmiddinov Saidkom Oybekovich. Oliy toifali shifokorman. O'qishni bitirib faoliyat boshlaganimga mana bu yil 32 yil bo'ladi. Yillar davomida juda ko'p nevrolog olimlarning maktablarini ko'rdik. Asosan buyuk nevrolog akademik Majidov Nabmajidovich qo'llarida ishladik, o'qidik, ilmiy darajalar olganmiz. Men o'zim ularning qo'llarida ishlab insult bo'yicha ko'proq, epilepsiya, umurtqa pog'ona kasalliklari, masalan, umurtqa chuvralari, grijja deydi, hamma biladi buni. Va periferik asab tizimi kasalliklari, nevrozlar, shunga o'xshash kasalliklarni davolashda tajribamiz yaxshi. Har holda bizga kelib davolangan bemorlar bizdan ko'rsatgan xizmatimizdan mamnun. Said Kamol aka, javobingizga kattakon rahmat. Endi insult haqida gaplashsak, insult o'zi qanday kelib chiqadi? Uni qanday asoratlari bor? Shu haqida to'liqroq gapirib bersangiz. Insult yoki bosh miya qon o'tkir buzilishi. Bu o'tkir asab tizimi kasalliklariga kiradi va hozirgi vaqtda chuqur o'rganishga qaramay baribir o'lim sabablari bo'yicha ikkinchi o'rinda turadi dunyo bo'yicha. O'zbekistondagi o'tkazilgan statistik izlanishlar natijasida shuni aniqlandiki, O'zbekistonda har yili 45 mingga yaqin yangi insult uchirilgan. Insultning sabablariga keladigan bo'lsa, bu birinchi o'rinda arterial qon bosimi oshishi, xalq orasida davleniya deyiladi. Ateroskleroz, mana bu so'zi ma'nosini ko'pchilik biladi. Qandli diabet natijasida kelib chiqadigan qon tomirlarining zararlanishi. Endi sabablari ko'p. Hozir mana shuncha izlanilyapti, shuncha tadqiqotlar o'tkazilyapti, lekin baribir insultdan keyin kelib chiqadigan asoratlar va nogironlikka olib keladigan holatlar hali ham ikkinchi o'rinda turibdi sabablar bo'yicha, nogironlik sabablari bo'yicha. Buni davolashda, insultni davolashda faqat dori-darmon emas, faqat massaj emas, balkim boshqa hozir zamonaviy uslublar bor. Masalan, kineziterapiya deydi, harakatni ham davolash, ergoterapiya deydi. Bu bemorni hayotiy, har kundagi bajariladigan oddiy harakatlarni tiklash. Undan tashqari hozir mana yangi uslublar chiqqan davolash transkranial magnit stimulyatsiya. Miya hujayralarini o'sha insult natijasida omon qolgan hujayralarni faoliyatini tiklab beradi. Va turli xil nimalar bor. Bu hammasi uslublar bor. Bu uslublar hammasi reabilitatsiya choralariga kiradi va natijasida bemor yo'qotgan o'sha funksiyasini yoki oldin bajara oladigan harakatlarini tiklash bunga kiradi. Faqat qo'l oyoqdagi harakatsizlik emas, balki nutq buzilishi bo'lishi mumkin insultdan keyin. Kimdir ko'z harakati chegaralanadi yoki ikkita bo'lib ko'rinadi ko'ziga hamma narsa va turli xil buzilishlar. Undan tashqari mana depressiya ham kelib chiqarkan insultdan keyin, epilepsiya yoki tutqanoq kasalligi kelib chiqishi mumkin. To'liq va vaqtida bajarilgan reabilitatsiya choralari, men uni to'g'risi hozir yuqorida aytib o'tdim. Bemorni hayotga qaytishi, bemorni mana oilasini doirasiga qaytishiga sabab bo'ladi. Bizning klinikamizni nomi ham Neyroreability. Bizning birinchi qiladigan vazifamiz shu bemorni insultdan keyin bo'lgan asoratlarni bartaraf etib, doimiy hayotga, oilasini doirasiga qaytarish. Hozirgi vaqtda insult kasalligida qanday o'zgarishlar bo'lmoqda? Insult kelib chiqishida men boya aytganimdek, ateroskleroz, qandli diabet, gipertoniya kasalligi yoki davleniya deyiladi. Shu kasalliklar hozir yoshlarda ko'p uchraganligi sababli insult ham yoshlarda nisbatan ko'proq uchrayapti. Masalan, 15-20 yil oldin insult deganda, insult bo'lib qoldi deganda 60-70 yashar odam tushunilardi. Hozir 35-45 yosh orasida ham insultlar uchrayapti. Uni sababi men boya aytganimdek gipertoniya kasalligi, qandli diabet natijasida qon tomirlarining zararlanishi natijasida kelib chiqadigan insultlar
Bularni hammasini sababi kam harakatlik va shuni natijasida kelib chiqadigan qon tomirlarni elastik xususiyati deymiz, qisqarish va bo'shash xususiyatlarini pasayishi hisobiga kelib chiqadigan gemodinamik yoki qon aylanish yetishmovchiligi natijasida kelib chiqadigan kasalliklar. Stress kuchlik. Ba'zi bir yoshlar turli xil noma'qul odatlari bor. Sigaret chekadi, chakkanda ham juda ko'p chekishadi yoshlar. Alkogol iste'mol qilinishi, narkotiklarni iste'mol qilishi, bu hammasi oxiri borib qon tomir tizimiga ta'sir ko'rsatadi va shuni natijasida insult kelib chiqadi. Shularni hammasini qo'shib chiqqanda men o'ylaymanki, shu sabab bo'lyapti yoshlarda uchrashi. Endi mana biza 95-yillarda ilmiy tadqiqot o'tkazganmiz, insultlarda kelib chiqadigan, yoshlarda kelib chiqadigan insult o'rganilgan va agar sizga qiziq bo'lsa aytaman, eng yosh bemorimiz 14 yoshida. Eng yosh bemor tug'ma nuqson emas, orttirilgan qon tomir kasalligi natijasida 14 yoshida bir qizcha insult bo'lib qolgan. Hali ham esimizda bor, chunki endi men uchun bu narsani esdan chiqarish qiyin. Saidkamol aka, bergan javobingiz uchun kattakon rahmat. Keyingi savolim esa shu klinikangizda qaysi kasalliklar samarali davolanib kelmoqda? Bizning klinikamizning nomi Neuroreability. Bu asab tizimining kasalliklarini davolovchi klinika. 2014-yildan beri faoliyat ko'rsatib kelyapmiz va davolashda asosiy yo'nalishimiz bu insultdan keyin reabilitatsiya, umurtqa pog'onasini tushiralari, periferik asab tizimining kasalliklari, endi ko'pchiligi ma'lum bo'lgan mana yuzi qiyshayib qoladi, yuz nervini nevropatiyasi, kimnidir yuzi og'riydigan bo'lib qoladi, o'choqli nervni nevralgiyasi deymiz. Asab tizimining turli kasalliklari, masalan, tutqanoq kasalligi bor, epilepsiya, nevrozlar bor va shunga o'xshash. Masalan, insultni davolaganda faqat dori-darmon emas, balki kineziterapiya va shunga o'xshash uslublarni, fizioterapiya uslublarini qo'llaganimiz sababli bizlardagi bemorlarda natija nisbatan yaxshiroq. Saidkamol aka, bugungi intervyuingiz uchun rahmat. Juda ham ko'p narsa, foydali narsalarni bilib oldik. Aziz tomoshabinlar, bugungi intervyuimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agarda sizda asab bo'yicha boshqa ham savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Bizlar esa keyingi intervyularda ularga javob berishga harakat qilamiz.